Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan подписчик, obunachilar. 2025-yil 23 sentyabr sanasiga xurmalarimizni ham ko'ringlar, do'stlar. Mana hosilini ko'ringlar. Quyib yuborgan, mana, do'stlar. Mana bir chog'ida hosilini ko'ringlar, mana. Mana yaqinlashtiramiz, mana ko'tarolmayapti, ko'rasizlar. Bu yil o'zi xurmalar hammasi zo'r oldi, do'stlar. Shular ko'chati kimga kerak bo'lsa, noyabr oyidan aloqaga chiqaverasizlar. Mana qolgan shoxlarni ham ko'ringlar, mana. Shu mehnatlarga bittadan layk bosib, kommentariyaga "Dehqonga omad" deb ketinglar, do'stlar. Xurmadan bog' qilaman degan tanish bilishlar bo'lsa, shu videolarni jo'natib qo'yinglar. Bizni bobo dehqonlarni maksimal qo'llab-quvvatlab, bizni kuzatishda davom etinglar. Sizlarga Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yangilik ko'rsatishda davom etamiz, do'stlar. Mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Ko'chatlarni ham sizlarga tashlab borgandik. Kommentariyaga yaxshi fikrlar qoldirasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar.